Nima qot voy? Yo'qlama qo'yman. Bog'chan oping qani. Demak bo'ldi. Ana ikki kuro yugurib boringlarchi. Nima? Bizami? Sizlar sekin yuraveringlar, men o'zim qo'shilib olaman. Men qarang ustoz, mashhurlar bilan tushganmisiz? Ha, ha. Zarina Nizomiddinova bilan, Munisa Rizayeva bilan. Rasmga tushganmisiz, demayapti. Sparringga tushganmisiz? Ha, ha, sparring. Nasib qilmagan. Niyat bormi? Bo'lmasam-chi, kim xohlamaydi? Zarina bilan, Munisa Rizayeva bilan, Zarina bilan, Munisa birgalikda. O'ylam qonam ketdi. Ular tusharmikan? Ha, ha, menimcha 8 dollarlik Munisani uyga olib kelsa bo'lsa kerak. Uyga? Nima? Uyga? Nimaga? Hozir to'yli uyda bo'ldi-ku. Ha.